Yana bola qancha bo'ldi? 20,5 ga yana bola. Buni hozir baraka bo'ldi do'stlar. Qaysi kanaldan ko'ramiz endi buni? Guliston zo'r mana aka. Tog'a, g'unojini qancha bo'ldi? 98. O'zing baraka bo'ldi do'stlar. Bu g'unoji qancha bo'ldi tog'a? 16,5. Baraka bo'ldimi? 16,5 ga. 12 bo'lmasa uyga olib boraver. Bo'ldi tog'a. Sizga omad. Bo'lmasa yot. Ha, boshqa iloji yo'q. Tog'a yana bola qancha bo'ldi? 26. Baraka bo'ldimi? Va 26 millionga baraka bo'ldi do'stlar. Qancha bo'ldi tog'a bular? 22 million. 22 million 600 dan. Qo'zchalar qanchadan bo'ldi tog'a? Ikkalasi 10 million so'm. Sakrab ketib qoladi bu yoqqa. Tog'a qancha bo'ldi ekan bular? 9,5 million. Baraka bo'ldimi? 7 litr, 8 litr suti bor. Mana do'stlar ko'rib turibsiz. 11,5 million so'm. Ha do'stlar, qo'yni ko'rib turibsizlar, mana 37 bo'ldi. 3 million 700 ming so'm. 3 million 700 ming so'm. Qo'ymasda bu. Baram bu. Buni hozir qancha bo'ldi tog'a? 17 million bu. 17 millionga baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Ha do'stlar ko'rib turibsizlar, 17 million so'mga buni hozir baraka bo'ldi do'stlar. Qaysi kanaldan ko'ramiz endi buni? Guliston zo'r mana aka. Charchama. Buni hozir qancha bo'ldi tog'a? Baraka bo'ldimi? 14 million so'mga baraka bo'ldi do'stlar. Buni bu hozir qancha bo'ldi tog'a? 16,5. Baraka bo'ldimi? 16,5 ga baraka bo'ldi do'stlar. Bo'g'oz. Bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz ha. Birinchi bolasiga? Birinchisiga, ha, birinchisi 16,5. Rahmat. Tog'a, yana bola qancha bo'ldi? 15? 25 ga baraka bo'ldi do'stlar. Tog'a, chorvayi sotdingizmi? Hali chorva turibdi. Qanchaga? Mol Qancha? arzon bugun. Qancha deyapti ekan? Endi biz 13 dan bermadik. 11 qilib turibdi. Jiyaningiz qancha qilyapti? Jiyaningiz. A sotib berding 12 yo olib sotar bo'lsa, bo'lsang? sot, 12 bo'lmasa uyga olib boraver. Bo'ldi tog'a. Sizga omad. Bo'lmasa yot. Ha, boshqa iloji yo'q. Bunday bo'lib ketdi. Mana tog'a aytyapti, mol bozoriga umuman mollar ko'p, lekin arzon deyapti-da. Xudo xohlasa biz YouTube kanaliga joylashtiramiz. Tog'ani ko'raverasizlar. Salomat bo'ling tog'a, charchamang. Omadingiz bersin. Yana bola qancha bo'ldi? 20,5 ga yana bola. Ko'rib turibsizlar. 20 millionga arzonmi yo qimmatmi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishingizni so'raymiz. G'unojilar qancha bo'ldi tog'a? Novvoslar, novvoslar. 23 million 200. Yana bola qancha bo'ldi ekan? Yana bola qancha bo'ldi tog'a? 18,5. Tog'a, g'unojini qancha bo'ldi? 98. Tak, 98. 9 million 800 ming so'mga. Zo'r tog'a. Arziydi, zo'r. Xudo xolasa 1 yil boqsangiz 2 barobar tashlab beradi. Sigirlar qancha bo'ldi ekan tog'a? Ha, sog'lom. Aka, sigir qancha bo'ldi ekan? Baraka bo'ldimi? 16,5 ga. Ha, 16,5 ga baraka bo'ldi, 7 oylik bo'g'oz. Novoz qancha bo'ldi tog'a? 16,5. Baraka bo'ldimi? Ha, YouTube'ga chiqaramiz. 16. Guliston Abzor. Guliston Abzorga. Shuncha odam bor-ku, qaytarib qoladi deb jon o'ylaydi. Yana bola qancha bo'ldi tog'a? Qaytdi. Qanchada? 24 dan qaytdi do'stlar. Bolasi novvoschi. Qo'yib yubormaganini aytaman. Shuni aytaman-da, buni shuni olgan. Bak, ko'prikdan bor. Uni hozir qancha bo'ldi tog'a? 9,5. Baraka bo'ldimi? 9,5 ga baraka bo'ldi do'stlar. Guliston Abzor. Mana tog'a. Yana bola qancha bo'ldi tog'a? 26,5. Baraka bo'ldimi? 26,5 ga baraka bo'ldi do'stlar. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, Navoz 16,5 dan qaytibdi do'stlar. Mana. Ko'raverasizlar. Sotib yuboramizmi, tog'a? Telefon raqami ayting. 58 mingtami? 58 mingta. Hurmatli kuzatuvchilar, Navozni so'rab ko'ramiz. Navoz qancha bo'ldi, tog'a? Baraka bo'ldimi? 19,200 ga baraka bo'libdi mana do'stlar, ko'raverasiz. Qanchadan bo'ldi tog'a bular? 11,5 da baraka bo'ldimi? Baraka bo'libdi 11,5 da. Do'stlar, qo'ldan kelgancha videorolik olishga harakat qilyapmiz. Sizlardan bitta iltimos, bitta like va podpiska bosgan holda kuzating. Xudo xohlasa sizlarga foydamiz tegsa, biz xursand bo'lamiz. Novvoscha qancha bo'ldi, Novvoscha? Baraka bo'ldimi? 12,300 ga Navoz baraka bo'ldi do'stlar. Shunaqangi kommentariy yozaman aka. Portlatib yuboraman deng. Portlatib yuboraman, shunaqangi. Bu qancha bo'ldi, tog'a? 27 ga baraka bo'ldi do'stlar. Buni hozir qancha bo'ldi aka? 83 bo'ldi. 88 million 3 ming so'm. 8 million 300 ming so'mga do'stlar ko'rib turibsizlar, g'unojin baraka bo'lgan. Xo'p, do'stlar, Navoz. Navoz qancha bo'ldi aka? 16 million 100 ga mana baraka bo'ldi do'stlar. Tog'a, g'unojin qancha bo'ldi, g'unojin? 10 million so'm deyapti mana do'stlar. Ko'raverasizlar. Sigir qancha bo'ldi tog'a? 12 million baraka bo'ldimi? 12 million so'mga baraka bo'ldi. Qorasi qimmat. Sigir qancha bo'ldi tog'a? Baraka bo'ldimi? Qanchaga? 9 million so'mga baraka bo'ldi do'stlar. Instagramga ham chiqyapti. Ha, YouTube'ga. Sigirlarni qancha bo'ldi donasi? 15,5. 15,5. Baraka bo'ldimi? 15,5, 16, 14 baraka bo'ldi do'stlar. Mana ko'raverasiz. Aka, sizlar bo'lmasa qancha bo'ldi ular? Ular qancha bo'ldi, tog'a? 14,5, 15,5. 14,5, 15,5 ga baraka bo'ldi do'stlar. Navoz so'rab ko'ramiz do'stlar. Navoz qancha bo'ldi, tog'a? 25 million. 25 million so'mga mana Navoz. Xo'p, do'stlar, yana bola. Yana bola qancha bo'ldi, uka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 27 dan qaytibdi do'stlar. Sigir qancha bo'ldi ekan, uka? Baraka bo'ldimi? 13 million 500 ga baraka bo'ldi. 13,5. Bo'ldi, 13,5 ga baraka qilibdi ekan. Mana do'stlar 14 million so'mga baraka bo'libdi do'stlar. Yana bola qancha bo'ldi ekan, yana bola? 20,5 ga baraka bo'ldi. G'unojin qancha bo'ldi ekan? 12,5. Baraka bo'ldimi? 12,5 ga g'unojin baraka bo'ldi do'stlar. Navoz qancha bo'ldi aka? G'unojin qancha bo'ldi? Baraka bo'ldimi? Bo'ldi. Ha, barakasi bersin. 10,5 ga g'unojin baraka bo'ldi do'stlar. Temirxonada sразу aytaysanmi? Novvoslar qanchadan bo'ldi, tog'a? Qancha? 12. Qanchadan? 12dan. 12dan novvoslar qaytdi do'stlar. Tog'a, sigir qancha bo'ldi? 18,2 ga baraka bo'ldimi? 18,2 ga baraka bo'ldi. To'rtta bir joy. To'rtta bir joyga? Yo'q, adin-adin olindi to'rtta. To'rtta. Xuddi mana shunday novvozchalarmi? 12 million 300. Bitta? 12 million 300. Aha. 14 million. 14 million 300 ola. 4 million 300. 15 million 200. 15 million 200. Молодец aka, omadingiz bersin, charchamang. Buni necha qancha bo'ldi? 86. 86, 8 million 600 mingga baraka. Yana bola qancha bo'ldi, tog'a? 26 dan qaytdi. 26 dan qaytibdi do'stlar. Buni bolasini ko'ring, sifat.